Merkez 13'te joylaşken Labzey'de 135 kvadratli yengi ofis. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. İkinci qator yo'ldan hozir tushuntirib o'taman. Qayerda joylashgan? Yo'ldan shunda mana 100 metr kiruvchida G'ijduvon kafe mana mana shunda joylashgan. Shunda oldi tarafida bemalol 4 ta, 5 ta mashina qo'ysa bo'ladigan parkovchini zonasi bor. Hozir endi men sizlarga ichkarida planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Yonida ham mana ofis, bu ham pad ofis yoki o'sha pad biznesingiz uchun oldi taraflarda panoramali mana shunaqa oynalar qo'yilgan. Kirishimiz bilan mana shunaqa bitta balkonni zona qilingan va bu bitta katta zal. Kondisionerlarimiz qo'yilgan, bu yerda televizor qo'yilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta direktorskiy xona. Bu üçüncü xonamızı. Üçüncü xonamın başına qatdı. Orqa dvorga qaragan. Oynaları orqa dvorimizdan kirish yo, lekin orqa dvor chiroyli qo'yilgan. Ve bu da 25 kvadrat podvalımız var, 110 kvadrat ozu ofisimizde 110 kvadrat ve 25 kvadratli podvalımızı joylashgan. Podvalımızda da oshxona, bu da şunda ovqat tayyorlansa, yonida mana mana shu ovqatlarni o'tiradigan joy ve şunda bu yerda o'zini sanuzel ve duş vayası joylashgan. Yangi ofis sotilyapti, 110 kvadrat plus 25 kvadratli podvali bilan. Mana shu yerda opisaniyada narxini, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot olasizlar. Real Estate Bank, hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.